Hanumkaniki, ha, brendi. Hozir mana bitta sepib, o'zinglarni anaqanglarni aytasizlar mana. Qani, ayting. Hid kelyapti qanaqadir. Приятный. Hozir yana ham yoyiladi-ku, вообще bo'ladi. Yaltiroqligi yoqdi. Siz mani tanimaysiz, to'g'rimi? Mana qarang. Hozir qarab turing, hozir mana. Mana o'zinglar честный отзыв inglarni aytinglar mana. Yuborishadimikin? Ha? Hidi ham zo'r ekan, hidi вообще zo'r ekan. Hidi yoqdimi? Zo'r. Ko'ring. Hidi zo'r. Qarang, mana yaltirashini qarang. Блеск i zo'r ekan. Bu agar hozir biz ozgincha surdikda, ko'proq sursangiz, tasavvur qiling, tanada qanaqa turadi? O'zingiz Mana buni hidi zo'r ekan. Yoqdimi? Приятный. И bularda mana man o'zim kafil bo'lib ayta olaman, haqiqatda yaxshi narsaligida. Yoqdimi? Zo'r ekan mana bunisi. Ikkinchisi yoqdi, zo'r ekan. Borsanglar, sizlarni kutamiz, xo'p? Ikkinchisi вообще zo'r yoqdi. Hozir sizga tepib ko'raman-da, mana ozgincha hidi tarqasin. Sizga ham tepib ko'ramiz. Bizga sizlarni fikringlar muhim. Mana ozgincha suraman, qaranglar, rosa yaltirab, qo'linglarda hozir rosa zo'r turadi. Четкий, ha, zo'r. Приятный. Четкий ekan hidi lekin. Hidi yoqdimi? Zo'r. Нежный qilib qo'yadi. Yoqimli hidi. Shuni o'zingiz честный ayting Четкий, mana. четкий. Yaxshimi? Zo'r, hidiga gap yo'q lekin. Qaranglar. Ko'rdingizmi разница sini? Oq qora. To'g'rilari ko'rib ketdi-ku. Ko'rdingizmi? Разница sini qarang o'zingiz mana. Bu Zo'r gap. Rosa ham buni Hanumkada originalini eng yaxshisini chiroyli narxlarda ola olasizlar, qizlar, mana o'zinglar mana. Biz atay odamlarning orasiga kirib, sizlarning fikringlarni bilish uchun, mana ko'pchilik internetlarda aldanib qolyapti-da. Zo'r, hidlariga gap yo'q. Yoqdimi, qizlar? Yaxshi, hidlari zo'r, прям нежный qilib. Hanumkada kutib qolamiz sizlarni. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Rahmat kattakon, qizlar.